Luqmon alayhissalomni ko'pchiligimiz bilamiz, eshitganmiz ta'riflarni. Ba'zi ulamolar u Luqmon payg'ambarlardan deyishgan bo'lsa-da, ko'p ulamolar yo u payg'ambar bo'lmagan deyishgan. Chunki Qur'oni Karimda payg'ambarlar qatorida zikr qilinmagan va Payg'ambar alayhissalom ham hech bir hadislarda Luqmonni payg'ambar ekanligini aytmaganlar. Shuning uchun u kishini Luqmoni Hakim deyiladi. Hakim bo'lgan zot. Hikmat egasini Hakim deydi. Hikmat o'zi nima desa, har bir narsani, har bir ishni o'z o'rniga qo'yishi hikmat derkan. Misol uchun gapirish kerak bo'lgan joyda gapirmadingiz. Siz hikmatli ish qilmadingiz. Yoki sukut saqlash kerak bo'lgan joyda gapirdingiz, hikmatga teskari ish qildingiz. Yurish kerak bo'lgan joyda o'tirib oldingiz, hikmatga teskari bo'ldi. Yoki o'tirish kerak bo'lgan joyda yurdingiz. Shunga o'xshash. Har bir narsani o'z joyiga qo'yishlik bu hikmat bo'lar ekan. Mana shu Luqmonni Hakim o'z o'g'illariga qilgan nasihatlari keltiriladi. Bundan avvalgi oyatlarida Alloh taolo Astaiz billah va minan nasi may yashtari lahval hadisi li yudilla an sabilillahi bighayri ilmi va yattakhidha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Odamlardan ilimsiz holda Allohni yo'lidan adashtirish uchun lahval hadis, ya'ni behuda so'zni sotib oladiganlar bor dedi. Abdulloh ibn Mas'uddan mana shu oyat haqida so'ralganda, nima u lahval hadis deganda, u kishim qo'shiq degan ekanlar. O'zi umumiy ta'rifida juda ham ko'p tafsirlarda buni ma'nolari kelgan ekanki, lahval hadis Allohni zikrdan chalg'itadigan har qanaqa so'z. Behuda bekorchi lag'v so'z. Lahval hadis. Hozirgi hayotimizga rasayam bir kerakli bo'lgan foydani olamizda bu oyatdan. Biz o'sha ertalab uyqudan uyg'onib kechgacha qancha lahval hadislarni sotib olamizda. Bir oddiy ko'rinishdan boshlayman. Bir bozorga tushasizmi, zapravkaga kirasizmi, do'konga kirasizmi yoki ko'cha kuydami? Bir disk sotib olasiz. Qo'shiq bo'ladi yoki bir bemasa narsalar bo'ladi-da, ma'noli narsani topish qiyin bo'lib qoldi hozir. Demak, siz lahval hadisni sotib oldingiz. Ya'niki, sharm hayoga to'g'ri kelmagan, shahvatni xirs qo'zg'aydigan yoki vaqtingizni behuda oladigan narsa. Siz behuda narsani sotib oldingiz. Endi sotib olish ham har xil turi bor-da. Bu pulga sotib oldingiz-a? Ya, men pulga sotib olmadim, men unga kirmayman. Internetda ko'rib olsam megabayt sotib olasizmi? Demak, sotib oldingiz siz. Internetda behuda narsani ko'rdingizmi? Siz ana shu lahval hadis behuda narsani sotib olganlar qatoridasiz. Alloh saqlasin. Yoki bo'lmasa hech narsa, ya'ni megabayt ham sotib olmadingiz, boshqa ham qilmadingiz. Oddiy televizor ko'rganda ham elektrga to'laysizmi? Umuman olganda mayli, hech bir sarf xarajat qilmadingiz. Behuda narsani eshitdingiz, gapirdingiz yoki ko'rdingiz. Baribir sotib oldingiz. Nimani hisobiga? Vaqtingizni hisobiga sotib oldingiz. Vaqtingizni ketkazdingiz. Dunyoda inson uchun vaqtdan ko'ra qimmatli narsa bormi? Oldi-sotdi qilishdi. Demakki, behuda narsalarni sotib olishdan Alloh saqlasin. Vaqtingizni ham, pulingizni ham hech bir narsa evimizga sotolmang. Alloh taolo boshqa bir oyatda aytadiki, "Inna Alloha ashtaro minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna." Alloh mu'minlarni jonlari va mollarini jannat evaziga sotib oldi, deyapti. Ya'ni siz molingiz, joningizni Alloh yo'lida, Allohning roziligi yo'lida ishlatsangiz, Alloh yo'lida sarf xarajat qilsangiz, Alloh yo'lida qiynalsangiz, mehnat qilsangiz, demakki siz jannatga joningizni, molingizni sotgan bo'lasiz. Allohning roziligiga harakat qilyapsizmi? Demakki siz joningizni, molingizni Allohning yo'lida sotishni boshladingiz.
Demek bana şu hadisten lağu gapga, lağu tomoshaga, lağu gaplar. Agar u qo'shiq bo'ladimi, so'z bo'ladimi, gap bo'ladimi, askiya bo'ladimi, nima bo'lishdan qat'iyizda. Diningizga foydasi yo'qmi? Dunyoyingizga foydasi yo'qmi? Demak, u sizning zararingizga bo'ladi. Yo diningizga foydasi bo'lsin, yo dunyoyingizga foydasi bo'lsin. Endi oyatlarni sekin o'qiyarkanmiz. Luqmoni Hakim o'g'illariga bergan nasihatlardan avval Alloh taolo bir narsani eslatadiki, "Va laqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah." Biz Luqmonga hikmatni berdik va Allohga shukr keltir dedik. Vali validayk. Qarang mana shu oyatni. Mana Luqmoni Hakim maligi hikmat egasidan tashqari bir yana tanilgan jihatlar bor, tabibliklar. Bizda haligi vrach deymiz-ku, o'zbekchasi nima buni? Vrachchi o'zbekchasini kim biladi? Tabibmi? Shifokor deymiz. Shifokor deganda umumiy gap u. Hakim deydi, hakim. Ya'ni Luqmoni Hakimga Alloh taolo hikmatdan tashqari mana shu haligi kasallarni davolashda shifo bo'ldi degan narsalarni ham o'rgatgan ekan. Demakki, Luqmoni Hakim o'g'illarga qilgan nasihatlarda birinchi galda Allohga shirk keltirmaslikni aytadilar. Allohga shirk. Bu o'sha Luqmoni Hakim davrlarida ham dolzarb edi, payg'ambarimiz davrlarida ham hozir ham. Chunki inna shirka la zulmun azim. Shirk buyuk bir zulmdir bu. Endi hozir siz aytishingiz mumkin, ha Allohdan boshqa kimga ham ibodat qilamiz, hech kimga ibodat qilmaymiz, qanaqa shirk qilishimiz mumkin deyishingiz mumkin o'zingiz. Payg'ambar alayhissalom hadislar kelganda, shirk chumolini o'rmalashidan ham maxfi deganlar. Chumolini o'rmalashini gohida bilasiz, gohida bilmay qolasiz. Bir dorini ichasiz-da, alhamdulillah men dori tuzatdi deysiz. Bo'ldi. Siz shifoni doriga nisbat berdingiz, Allohga emas. Shirk bo'ladi bu. Yoki bo'lmasa haligi iymonning shartlaridan bittasi nima? Val qodari xoyrihi va sharrihi. Yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan bo'lishligiga iymon keltirganmiz. Mana u narsa qilmaganimda shunaqa bo'lmasdi. Yo, Allohning qadari bu, yaxshilik. Siz sabablarni qilasiz. Yomon bo'lmasligi, yaxshi bo'lishligi sabablarni qilasiz. Lekin uni qadariga siz shubha qilsangiz, bu iymoningiz zaiflik bo'ladi. Demakki Allohga shirk deganda la havla va la quvvata illa billah tushunib olsak, mana shuni ichida hamma yaxshilik. Kuch quvvat Allohdan boshqada yo'q degani. O'zgartirish Allohdan boshqada yo'q. Biz sabablarni qilaveramiz. Qilgan sababimiz natijasida gohida biz xohlagandek chiqadi, gohida biz xohlamagan narsa chiqadi. Shunda biz Allohga iymon keltirib ketaveramiz. Yana Luqmoni Hakim o'g'illariga bergan maslahatlardan juda muhimlardan bittasi ya bunayya innaha intaku misqala habatin min xardan fatakun fi sahratin aw fi samawati aw fil ard yati biha Alloh. Ey o'g'ilcham deyaptilar-da. Ey o'g'ilcham, sen achitqini urug'i, achitqini urug'ini qo'lda ham ushab bo'lish qiynaga juda ham kichkina narsa bo'lar ekan-da. Achitqini urug'ichalik bir amal qilsang, o'sha amaling bir toshchi ichida bo'lsa ham yoki osmonlar yerda bo'lsa ham Alloh senga uni keltiradi deyaptilar. Ya'ni hech kim ko'rmaganda qorong'u uyiga kirib olasanmi? Bitta narsani aytib beraman-da. Bir akamiz bir kun oldimizga kirdilar-da, shuni aytib bering deb aytdilar menga. Shuni ayting deb. Qisqasi, mana shu Toshkentda jamoatimizga keladigan akalarimizni birgalashib o'rtoqlar bilan Misrga safarga bordik deyaptilar. Misrga. O'rtoqlar bilan bordik dam olish uchun. Haligi borgandagi o'rtoqlar endi hammasi har xil bo'lib qoldi. Bittasi bir chiroyli namoz o'qiydigan namozini o'qimay qo'ydi. Bittasi kazino o'ynayman deb qoldi. Yana bittasi harom bo'lgan aroq icharmiz. Bu yoqda bir tuppa tuzo musulmon, bu tuppa tuzo namozxon O'zbekiston kelgan. Haligi o'rtoqlar o'rtasida ajralib qoldi dedi. Hali bu yoqqa bittasi tortadi, hali bu yoqqa bittasi tortadi. Ya'niki dam olgani borgani qiynalib kelgan. O'sha yerda bir iymonni saqlash, bir Allohga gunoh qilmasdan qaytib kelishlik ham qiyinda endi bunoq o'rtoqlarning ichida. Aytarmish, "Unaq qilmanglar" desa, endi hamma o'zicha xohlagancha dam olaversin, birov gana qilmasin, xalaqit bermasin. U O'zbekistonda ko'radigan xudo u Misrda ham ko'radi uni.
O ana chegaradaki bo'lib qolmaydi, naqa bo'lib qolmaydi. Tanirovka tortilib qolmaydi. Shunasini mavhum bo'lib. Ya'niki e'tiqod qarangda bu kelgandagi yana boshqa bir niqob boshqa maska u qanaqa bu ibodat, qanaqa musulmonchilik bu? Mana shu oyatda dinimizni yaxshi bilmaganimiz bizni hayotda ko'p muammoga olib keladi-da. Biz zarracha achitqi urug'icha bo'lsa, sen amal qilsang Alloh seni keltiradi. Odamlarning oldida mu'min qobil farishta bo'lib yolg'iz qolganda shaytonga alinib olinadimi? Bu qanaqa islom, bu qanaqa musulmonchilik? Her joyda inson o'z yuzicha qolish kerak. Bu hamma joyda turlanadigan odamni munofiq deydi, ikkiyuzlamachi deydi. Hali unga bir yoqaman deb turib boshqa yuzi bilan boradi. Hozir u o'zi qolganda boshqa yuz bilan qoladi, boshqa. Alloh saqlasin, juda ham yomon xatarli narsa. Yana Luqmon hakim o'g'illariga nasihat qilganlarda, tarbiya qilganlarda, "Ey o'g'ilcham" dedilar. "Namozni qoyim qiling. Yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytaring va sizga kelgan musibatga sabr qiling" dedilar. Namozni qoyim qilishligini biz ko'p aytganmiz. Namozni rukulari, sajdalari, qiyomlari, qiroatlari bu hammasi zohiriy. Ya'ni biz namozni jasadi hisoblaymiz bilan hammasini. Namozni qoyim qilishlik inson jasadi o'zi bilan turmaydi, uning ruhi bor. Namozni ham ruhi bor. Nima bu? Xushu, xudu, muhabbat, Allohga bo'lgan ixlos, Allohni kuzatib turganligini his qilish. Agar u ruhni kirgizmasangiz, siz namozni turgazmadingiz. Qarangda, Alloh taolo o'sha namozga buyurganda nima dedi? Aqimu aqimu yoki aqim. Qoyim qil deyapti, turg'iz deyapti. Namozing tursin, tikka tursin deyapti-da. Tapir-tupir o'qiganingizdagi namozda necha rakat o'qiganingizni bilmasangiz, esingizdan chiqarib qo'ygan bo'lsangiz, yo hamma yo'qolgan narsalaringizni namoz ichida topsangiz, pullaringizni sanasangiz, muammolaringizni hal qilsangiz, u namoz turdimi endi? U namoz turmadi. استعذ بالله ووصينا الانسان بوالديه حملته امه وهنا على وهن وفصاله في عامين ان اشكر لي ولوالديك الى المصير biz insonga ota-onasi haqida tavsiya berdik ya'ni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik Alloh taolo aytibdi-da keyingi oyatlarda keladi agar dedi ota-onang sen bilmagan narsada menga shirk keltirishga seni zorlasalar, buyursalar, ularga itoat qilma. Va sohibuhuma fid dunya ma'ruf. Ma'rufa. Lekin ularga dunyoda yaxshilik qil deyapti. Mana shu oyatlar nozil bo'lishlikda, ya'niki ota-onaga yaxshilik qilishlik oyatlar nozil bo'lishdan avval payg'ambar alayhissalom ba'zi bir sahobalarning ota-onasi mushrik bo'lgan. Sa'd ibn Abi Waqqos, Sa'd ibn Malik shunga o'xshash sahobalarda bo'lgan. Lekin mushrik bo'lsa ham ota-onasiga yaxshilik qilishga Rasululloh buyurganlar. Ularni jirki, "Pasan endi boshqa dinda san najassan, unisi palonsan, pustonsan" deb bo'lmaydi. Alloh taolo o'zi Qur'onda aytibdi, "Va sohibuhuma fid dunyo ma'ruf." Dunyoda ularga yaxshilik qil dedi. Yana Alloh taolo oyati karimalarda sizga bizga bir muhim bo'lgan narsalarni aytadiki, خلق السماوات والأرض بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم يعني كي أسمان ويرن üstünsüz yaratganligi tog'larni yerni jilmasligi uchun barqaror turishligi uchun qo'yib qo'ygani tog'larni har bir narsani juft qilib, o'simlik olamini ham juft qilib yaratgan. Hada xalqulloh dedi. Bu Allohni yaratgan. Fa aruni maza xalaqal ladina min duni dedi. Mushriklarga Alloh taolo chaqiradi. Bu Allohni yaratganlar, yaratganlarni hammasini zikr qilib, qani sizlarni Allohdan boshqalaringiz nimani yaratadi deyapti. Bitta narsa. Mana shu Allohni yaratganlarga banda taslim bo'ladigan narsalardan bittasi. O'simlik olamni hattoki juft qilib erkak va ayol urg'ochi, erkak va urg'och qilib shu hujayradan iborat. Mana hozir to'lqinlar ko'payib ketdi. 2G, 3G, 4G, mana hozir 5G ham chiqdi. Bu to'lqin bizni ko'proq foydamizga emas, zararimizga xizmat qilyapti. To'g'ri, internet tez ishlaydi, ma'lumotlar juda tez anaqa bo'ladi. Chunki bu to'lqinlar kuchayib ketganda asalarlarni ko'pi nobud bo'lyapti. Asalar. O'simlik olami nimadan meva beradi? Nimadan hosil beradi? Ular urchishdan,
Çanglanıştan boladı. Çangleniş bulması hasıl bulmaydı. Bunu en asası vazifeni kıladırken bu asalarla boladı. Asalarla çangletedi. Gülden bir gülden ikincisi gibi alıp koyadırken. Şu ayağına ilaç boladırken. Demek ki insan yaratken, yani ki yaratken de bulmaydı. İcat kıyken. Allah'ın uzun bu yaratkenden, o gen narsalardan faydamaz. Kupençe uzun zararan bir koyarken de. Demek ki bana şu narsalarını bilişlik, amal kılıçlı hamamız için muhimken Allah Teala işitken, okuyken, bilgilerimizge, hamamızge amal kılıçlı nasip eylesin.